O'zbekiston xalq artisti Yoqub Ahmedov 87 yoshida vafot etdi. Bu haqda O'zbek Milliy akademik drama teatri xabar berdi. Teatr va kino aktyori 1938-yilning 3-yanvar kuni Namanganda tavallud topgan. U Toshkent teatr va rassomlik san'ati institutini tugatgan. Uzoq yillar davomida Hamza nomidagi O'zbek davlat akademik drama teatrida aktyor hamda rahbar sifatida faoliyat olib borgan. Yoqub Ahmedov teatrdagi faoliyati davomida 50 dan ortiq spektakllarda asosiy rollarni o'ynadi. Ijodkorni san'at muxlislariga tanitgan ilk obrazi Turob to'la ssenariysi asosida 1958-yilda suratga olingan Furqat filmidagi Furqat obrazi bo'ldi. Shundan keyin aktyor kinoda 30 ga yaqin obraz yaratib, o'zbek kino san'atida ham o'z o'rniga ega bo'ldi. Jumladan o'tgan kunlarda Azizbek, Mehrobdan Chayondagi Sultonali rollari bilan tomoshabinlar olqishiga sazovor bo'ldi. Yoqub Ahmedov o'zbek dublyajida ham katta o'ringa ega. U O'zbek film kinostudiyasida dublyaj qilingan 400 dan ortiq filmga ovoz berdi. Shuncha ne hasratda topgan narsalarim hammasi qiya bo'lib ketdi. 3 ta magnitofon, 3 ta kinokamera, chet elniki, 3 ta portsigar oltindan yasalgan, kurtka zamshdan, 3 ta. San'atkor 1974-yilda O'zbekiston xalq artisti unvoni, 1977-yilda davlat mukofoti bilan taqdirlangan.